Hammalarga assalomu alaykum. Sizlar bilan SMP PUBG Mobile. Sizlar prevyudan ko'rgan bo'lsangiz kerak. Bugungi videomizda TDM pravilasi, ya'ni TDM foydalari. Videoni ko'rishdan oldin like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ying. Men 1-maygacha 1000 ta podpisчик to'plamoqchiman. Nimaga aynan 1-maygacha? Men bu haqida Telegram kanalimda ma'lumot berib o'taman. Sizlar tayyor bo'lsanglar, men videoni boshladim. Birinchi qoidani aytib o'tadigan bo'lsam, M406 ga lazer mufta qo'yish mumkin, lekin ovoz pasaytirib chiqaradigan glitchter qo'yish mumkin emas. Nimaga deydiganlar bo'lsanglar, sapernikka ovoz pasaytib boradi, почти ovoz bormaydi ham. Shunga mumkin emas. Ikkinchi qoida bu o'zini o'zi portlatish mumkin emas. Ya'ni o'yinni umuman hayashga, flashback ishlatish mumkin emas. Bu o'zini o'zi portlatish qaysidir TDM turnirlarda mumkin, qaysilarda mumkin emas. Uchinchi qoidaga keladigan bo'lsak, o'rtada har xil pulemyot, AVM, ya'ni zakiplarni olish mumkin emas. Broni, kaska o'shani olish mumkin emas. Uchinchi qoidaga keladigan bo'lsak, bitta kempda, bitta pozitsiyada 10 sekund o'tirish mumkin. Keyin boshqa kempga ko'chiladi, ya'ni info bilan boshqa kempga o'tiladi. Keyin yana bitta ma'lumot aytib o'taman. Har 5 sekundda info berish kerak. Ya'ni bitta ikkita dona otib qo'yishingiz kerak. Bezinto olgan shotingiz minus kill hisoblanadi. Ba'zi bir TDM turnirlarda 5 ta minus kill bo'lib ketadi bezinto shot olsangiz. Ikkita odam bitta pozitsiyada turib bir-biriga 10 sekunddan oshiqroq pikani yaqib naklon bilan otishib o'tirsa, hech qanaqa minus kill bo'lmaydi. Chunki bir-biriga ko'rinib o'tiribdi. Lekin yana bitta ma'lumot aytib o'tishim mumkinki, o'sha turnir boshlig'ini adminlarni so'kish mumkin emas, chunki ular sizlarni diskvalifikatsiya qilishi mumkin. Hech qanaqa pullarni ham qaytarib bermaydi. O'yin tugagandan keyin PUBG'dan chiqib, Play Market yoki App Store'ga kirasiz, qidiruv joyiga VPN deb yozasiz. Agar bir dona VPN skachat qilingan bo'lsa, siz yutgan bo'lsangiz ham yutqizsiz deb e'lon qilinadi. Pulingiz ham qaytarib berilmaydi. Даже archiver ham mumkin emas. Chunki ko'pchilik o'shandan VPN telefoningiz skachat qiladi. Agar hozir aytganimdek siz bu ekran zapis qilmasangiz, siz diskvalifikatsiya bo'lasiz dedim turnirdan va bunga pul qaytarib berilmaydi. Agar siz qoidalarni o'qimagan va bilmagan bo'lsangiz, bu sizni hech qanday javobgarlikdan ozod qilmaydi. Maslahatim, oldin qoidalarni yaxshilab o'qib oling va TDM turnirlariga bemalol kiring. Agar sizga to'liq TDM qoidalari kerak bo'lsa, men o'zim Telegram kanalimdan topsangiz bo'ladi. Telegram kanaliga qanaqa kiraman desanglar, profilimga o'tasizlar, profilim shapkasida Telegram kanal ssilkasini qoldirgan yoki shu video описаниесida ham Telegram kanalim bo'ladi. Sizlar menimcha TDM qoidalarini yaxshi tushundinglar. Men o'ylaymanki, videoni boshida like va obuna tugmasini bosib qo'ydinglar. Endi sizlar bilan shu yerda xayrlashamiz. Keyingi videolarda ko'rishib qolguncha